eng ko'p shov-shuvlarga sababchi bo'layotgan yangi O'zbekistonda ishlab chiqarilib, O'zbekistonda o'rnatilayotgan yangi uchoq radari haqida gaplashamiz. Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Yana sizlarni Achchuchoy kanalida ko'rib turganimdan juda ham xursandman. Bugun biz sizlar bilan O'zbekistonda o'rnatilayotgan telefonga, kamarga va albatta tezlikka jarimaga tushirayotgan yangi Uralan Pi radari haqida to'liqdan to'liq gaplashamiz. Qaysi radar detektorlar olayotgani, balki o'sha radar detektorlarni qanday olgani videolarini ham ushbu videoda bo'ladi. Siz esa kanalimiz rivojlanishi uchun obuna bo'lishni, like bosishni, izohlarda o'z fikringizni qoldirishni unutmang. Demak, biz boshladik. Hamma narsani birinchi kelib chiqishidan gaplashishimiz kerak. Ya'ni bu radarni ham asli qayerdan, nima va nimaligini hozir sizlarga bir boshdan aytib beraman. Ushbu radar eng qiziqarlisi O'zbekistonda ishlab chiqarilmoqda. Ya'ni balki terilayotgandir, balki ishlab chiqarilayotgandir, unisini bilmadim, lekin radarda Made in Uzbekistan yozuvi mavjud. Ya'ni bu o'zimizning radar hisoblanadi. Bu katta hayratlanarli narsa emas, chunki O'zbekistonda juda ham ko'plab radarlar hozir ishlab chiqarilmoqda. Ya'ni ilgari ko'plab radarlar chetdan sotib olinayotgan bo'lsa, ko'plab hozirda radarlarni mahalliylashtirib O'zbekistonda terish yoki ishlab chiqarish yo'lga qo'yilgan. Va O'zbekistonda juda ham kuchli dasturchilar mavjud va juda ham zo'r bo'lgan kodlar yozib, radarlarni ishlash prinsipini yaratishgan. Ya'ni bu haqida ham alohida video bo'ladi. Xo'p, yana aynan shu radar haqida to'xtaladigan bo'lsam, ushbu kompaniya nafaqat ushbu radarni, balki O'zbekiston bozoriga anchadan ilgari bo'lgan Megacam radarni ham ishlab chiqarishadi. U ham O'zbekistonda mahalliylashtirilgan va O'zbekistonda ishlab chiqarilmoqda. Va katta ehtimol bilan ushbu Megacam radarining mobil, ya'ni ko'chma versiyasi aynan shu Uralan Pi radari bo'lishi mumkin. Eng qiziqarli narsalardan bittasi aynan Uralan Pi haqida, ya'ni ushbu radar haqida internetda deyarli ma'lumot yo'q. Ya'ni faqatgina bu narsa bizning O'zbekistonda o'rnatilayotgan bo'lishi ehtimoli juda ham katta. Uralan Pi radari juda ham texnologik radarlardan biri desa ham bo'ladi, ya'ni juda ham innovatsion darajada kelishilgan. Sababi, mana ilgari bizning ko'plab ko'chma radarlarimizning hammasi uni sozlamalarini, tezlikni yoki boshqa narsalarni to'g'irlash uchun radarni o'zidan yo'l patrul xodimi qiynalib uni sozlar edi. Hozirda esa bu narsaga chek qo'yilib, aynan unga maxsus planshet qilingan. Ya'ni u planshet orqali yo'l patrul xodimi yo'lni qaysi belgisiga o'rnatilayotgani, yo'lni tezligini va albatta nimalarga jarima qilishini, misol uchun tezlikka, kamarga va albatta telefonga to'g'irlab qo'yishi mumkin. Bu juda ham yo'l patrul xodimi uchun qulay qilingan va albatta ishchilar uchun ham qulay qilingan. Va qaranglar, shu joyda menda bir qiziq narsa o'ylab qoldim. Balki uch oyoqqa, ya'ni aynan ushbu Uralan Piga jarimaga tushadigan bo'lsangiz, joyida balki o'chirib tashlash imkoniyati bo'lishi mumkin. Nimaga deysizmi? Sababi bu yerda inson omili qatnashmoqda. Ya'ni u yerda tezlikni belgilamoqda, balki xavfsizlik kamariga, balki telefonga belgilayotgan paytda qayerdadir men xato qilib qo'ydim. Shuni men o'chirib tashlaydi-ya, o'chirib tashlash imkoniyati bo'lishi mumkin, lekin bu 100% fakt emas. Sababi hozirda barcha radarlar to'g'ridan to'g'ri Ichki ishlar vazirligining o'sha radarlar bilan shug'ullanadigan bazasiga tushgan zahotingizoq yetib boradi. Ya'ni uni balki o'chirib bo'lar, balki o'chirib bo'lmas. Balki katta ehtimol bilan o'chirib bo'lmas. Lekin texnik jihatdan qanaqadir nimadirlarni to'g'irlash balki mumkindir. Radar haqiqatdan ham innovatsion deb aytsak bo'ladi. Sababi to'g'ri, bizda undan ham innovatsion, ya'ni o'zidan radar nurlari chiqarmasdan video fiksatsiya bo'yicha ishlaydigan radarlar ham mavjud edi. Lekin ko'chma radar bo'la turib, bir vaqtning o'zida u ham tezlikka, ham kamarga, ham telefonga jarima tortadigan radarlar deyarli mavjud emasdi. Bunda esa ushbu omillarni qo'yilgan. To'g'ri, aytishingiz mumkin, bu yomon, bizdan jarima tushirishyapti deb. Lekin bizda O'zbekistonda eng ko'p xavfsizlik kamari taqmaslik va telefonda to'g'rog'i rulda telefonda foydalanish juda ham ko'p. Balki shuning uchun ham, aynan shuning uchun ham ushbu radar ishlab chiqarilgan yoki olib kelingan bo'lishi mumkin. Keling, radarni o'ziga qaytadigan bo'lsak. Radar bir necha qismdan iborat. Birinchi navbatda tepada yuqorida aytib o'tganimdek, unga qo'shimcha tarzda planshet berilgan. Planshet orqali yo'l patrul xodimi nimaga jarima qilish barchasini ko'rib, to'g'rilab, tanlab oladi. Ikkinchisi uning akkumulyatori.
Ya'ni tushunganingizdek, radar hech qachon o'zidan o'zi havodan yoki quyoshdan ishlab keta olmaydi. Unga doimo quvvat kerak. Shuning uchun ko'chma quvvat batareyasi uning doida yonib turishi kerak. Ba'zida ushbu radarni shunchaki kak mulyaj, ya'ni xuddiki soxta radar sifatida ham qo'yib qo'yishyapti. Ya'ni yo'llarda tezlikni oshirmasligi uchun, ya'ni akkumulyatori bo'lmaydi, shunchaki qo'yib qo'yishadi. U akkumulyatorsiz ushbu radar ishlay olmaydi. Va albatta eng oxirida radarni o'zi. Radarni o'ziga to'xtaladigan bo'lsak, u temir qobiq bilan ulangan. Sababi albatta tushunganingizdek, ekspluatatsiya qilayotgan payti, ya'ni A nuqtadan B nuqtaga radarni olib borayotgan payti radarga zarar yetmasligi uchun aynan shunaqa qilingan. Tepa qismida qora narsasi bu uning GPS'i, ya'ni radar qayerda turgani va albatta sizga jarima boradigan bo'lsa, sizning lokatsiyalaringiz, geolokatsiyalaringizni ko'rsatish uchun mana pastda turadi-yu, 64.32.1 yoziladigan. O'sha narsasini yozish uchun o'rnatilgan qurilmasi hisoblanadi. Oldida kamerasi mavjud, ya'ni kamerasi sizning mashinangizning raqamlarini, mashinangizni va albatta siz xavfsizlik kamarini taqqanmisiz yoki yo'lda telefondan foydalanmayapsizmi bilish uchun qo'yilgan kamerasi va uning yonida qora turgan narsasi bu haydovchining, ya'ni mashinani tezligini o'lchab beradigan radar qismi hisoblanadi. Aynan shu joydan radardan nur chiqib, mashinaga boradi va qaytib kelib, mashinaning tezligini o'lchab beradi. Va shu orqali radar detektorlar undan chiqayotgan signallarni bilib, haydovchini ogohlantirishi mumkin. Xo'p, endi radar detektorlar masalasiga keladigan bo'lsak, radar detektorlar o'zidan signal chiqargani uchun aniqlab bera oladi. Shaxsan o'zim sinab ko'rganim, Silverstone kompaniyasining Doppler va Sochi Pro ikkalanasini sinab ko'rdim. Har ikkalasida ham natijalar juda ham ajoyib bo'ldi. Buni video davomida ham ko'rsangiz bo'ladi. Ha, aytgancha, sizningcha bizga xuddi shunaqa ko'chma uchoq radarlar kerakmi, kerak emasmi? Aziz do'stlar, men ushbu radar haqida barcha bilgan ma'lumotlarimni sizlar bilan ulashdim. Agarda sizda ham qanaqadir qiziqarli ma'lumotlar bo'ladigan bo'lsa, izohlarda qoldiradigan bo'lsangiz juda ham xursand bo'laman. Ha, aytgancha, agarda ishlab chiqaruvchilar, ya'ni istalgan turdagi radar ishlab chiqaruvchilar bizni ham chaqirib, o'zining ishlashlari, radarlarini ko'rsatib beradigan bo'lsa, biz ham juda ham xursand bo'lardik. Xo'p, endi ushbu radarni aniqlaydigan radar detektori haqida ma'lumotlarga qiziq bo'lish kerak. Bu o'zidan nur tarqatgani uchun barcha radar detektorlar katta ehtimol bilan aniqlab berishi mumkin. Lekin savol tug'iladi. Qancha masofadan? Shaxsan o'zim Qashqadaryo viloyati Shaxsab shahrida Pirvalda tushishda bir juda ham noqulay turgan va noqonuniy turgan radarni test qilib ko'rdim. Ushbu videoni ko'rsangiz bo'ladi. U yoqda Silverstone kompaniyasining Sochi Pro 2 va Doppler Pro radar detektori bilan test qildim. Natijalar juda ham menga yoqdi. Video davomida ko'rasiz. Siz esa kanalimizga rivojlanish uchun obuna bo'lishni, like bosishni, izohlarda o'z fikringizni qoldirishni unutmang. Xo'p, aziz do'stlar, kamardan taqib olamiz. Oldimizda eksklyuziv kontent, ya'ni 3 oyoq radar turibdi, yangicha tipi. Bu haqda alohida video davomida aytganman. Men fikrimcha bu Megacam radarini mobilniy versiyasi, uni video davomida ham aytganman, lekin juda ham noqulay joyda turibdi. Sababi biz hozir pastlikka qarab tushib boryapmizda, spusk radar signal qo'yib qo'yishganki, qiyshayib va yonga ketadigan qo'yilgan. Radarga taxminan 400 metr masofa bor. Haydovchilar bizga ogohlantiryapti, lekin bu yoqda radar belgisi ham yo'q ekan. O, qaranglar. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 qaranglar, qiyshaytirib qo'yib qo'ygan, ko'rdinglarmi? Men yana e'lon qilaman. Taxminan 250-300 metr, balki 200 metr, balki 250-300 metr radar, lekin noqulay ko'ryapsiz, pastlikka turibdi, ham burchakka qaratib qo'yibdi. Radarning signallari kelmaydigan joyda ham ancha uzoq masofada aniqlab berdi. Shunchaki ajoyib. Ajoyib. Hozir endi bu radar haqida gap so'z bo'lishi mumkin. Radar detektor Sochi Pro 2 yildan mazasini qochirib olib tashladi. Gap so'z bo'lishi mumkin emas. Xo'sh, azizlar, men hozir har ikkalasini ham test qilgim keldi. Nimagadir Doppler Pro anaqa yo'lanmayapti. GPS ga nimaga uchunligini bilmadim. Ko'ramiz. Birinchisi mana bu $113-da. Ko'pchilik aytadi, arzon narsa uncha yaxshi emas deb o'ylashadi, lekin qani qaysi zo'r ishlarkan? O ikkalasi ham zo'r bir-biridan. Uchoq radarni qaysi biri uzoqroqdan aniqlab berar ekan, ko'ramiz. Nimadir ba'zi bunaqa kirish juda qiynaldi. No, kerak emas, chunki ancha GPS aktivni. GPS ulandi, qaranglar.
Lekin bu yaxshiroq aniqlash mumkin, sababi bu yo'q. Qaranglar. Juda ham uzoq aniqlab berdi. Bu endi bu. Masofa tashlab. Ay, bu salqinlik ishlab qo'ydi. No, kardo endi birinchi uzoq aniqlab bergandi, ana. Birinchi bu aniqlab ko'rdingiz, keyin bu aniqladi. Endi buni aniqlash yaxshi sababi bu juda ham burchakroq turibdi-da, endi radarni qabul qilish uchun qulayroq joyda turibdi. Bu uzoqroq. Yaxshi. Xo'p, aziz do'stlar, shu bilan videomiz o'z nihoyasiga yetdi. Agarda sizga ushbu radar detektor qiziqarli bo'lgan bo'lsa, bizga aloqaga chiqadigan bo'lsangiz, bizda barcha turdagi radar detektorlari mavjud va O'zbekiston bo'ylab yetkazib beramiz. Rahmat hammaga, kanalga obuna bo'lishni unutmang, like bosishni unutmang, izohlarda o'z fikringizni qoldirishni unutmang. Sizlar bilan achuvchoy bo'ldi. Ha aytgancha, radardan, xatardan asrasin.